Hozirgi kunda tadbirkorlar nizoni hal qilib bo'lganda, ya'ni da'voni kiritib, da'vosiz qanoatlantirib, pulni undirish kelgan joyda muammolar duch kelyapti. Bu holatda nizoni hal qilishni, ya'ni pulni undirishni kafolat sifatida biz tadbirkorlarga bitta taklif beramiz. Bu da'vo ariza kiritayotganda da'voni ta'minlash chorasini qo'llashni tavsiya qilamiz. Bu xohlasa sud da'vo ariza kiritayotgan vaqtda qo'llashi mumkin yoki sud jarayonida qo'llashi mumkin. Bu bo'yicha iltimosnoma bilan kiritadi sudga. Bunda da'voni ta'minlash choralaridan bittasi qarzdorni, ya'ni javobgarni hisob raqamiga taqiq qo'yish, ya'ni ayni miqdorda qancha da'vo talabi bo'lsa o'sha miqdorda yoki uchinchi shaxslarning qaysidir harakatini cheklab qo'yish mumkin yoki nizoli mol-mulkni realizatsiya qilishni cheklab qo'yish mumkin. Bizning holatimizda hayotda ko'p uchraydigan bu qarzdorlik vujudga keladi, da'vo talabi qanoatlantiriladi, lekin MIBga borgandagi bu unmay qoladi. Chunki qarzdorning hisob raqamida puli bo'lmaydi yoki nizolashayotgan paytda bu pul mablag'lari chiqazilgan, mulklar realizatsiya qilingan bo'ladi. Ayni shu holatni oldini olish uchun kreditor, ya'ni da'vogarni talabi qanoatlantirib, yakuniy huquqi tiklanguncha bo'lgan harakatning kafolati sifatida sudlardan da'voni ta'minlashni so'rash maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz.